assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz agarda kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang unda biz boshladik keldi har doimgidek karobkasiga nazar qaratamiz keyinisi ichidagini ochib ko'ramiz demak ko'rishlaring mumkin karobkasi oq ok, va qizil naqshlari bor go tox deb yozib qo'yilgan yuqorida aytib o'tganimdek hindistonda ishlab chiqarilgan va ayuverda kompaniyasi ushbu mahsulotda ishlab chiqarilgan bu, bu dori emas bu aynan mana shu sigaret va spirtli ichimliklarga bo'lgan talabni qondiradigan tomchilar hozir esa ichini ochib ko'ramiz mana ko'rishlaring mumkin ichida tomchini o'zi karobkasida nima yozilgan bo'lsa flakoni ya'ni idishda ham xuddi shu narsa yozilgan va qo'llanishi kullanışı. qo'llanishini hozir aytib o'taman ana ko'rishlaring mumkin demak ushbu Gotox tomchilari yuqorida aytib o'tganimdek nikotin va alkogolga qarshi tomchilarni qo'llanish usuli har kuni ya'ni kunda ikki mahal 1 choy qoshiqqa 15 tomchidan agar dozasi kamlik qilsa 20 tomchigacha chiqarish mumkin bir haftada effekti bilinadi dоsставка o'zbekiston bo'ylab hammaga rahmat